15 min bilan borib kelish mumkin-a o'sha yoqqa? Albatta. Mayda chidosi ham bo'ladimi? Bo'ladi. Xarajatni hammasini qoplaydimi? Chiqadi, qoplaydi, hammasini qoplaydi. Uncha mincha qoladi ham. Bir 20 mincha qoladimi? 20 ming qolmasa 10 mincha qoladi lekin. 10 ming degan? Ha, 10 ming qoladi. Hisoblab chiqibsan-da, ha? Endi odamlar gapirib yurishibdi-yu. Sen qarindoshlaringni tinch qo'y. Bo'pmi? Mana u omingni olgindi, qulog'ingga quyib ol. Sen bu harom oyog'ing bilan Makkani iblos qilmagan. Bo'pmi? Masjid to'g'risida qolgan shunday.